85. Sura Sura Buruj. Mekke'den nazil bo'lgan 22 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. والسماء ذات البروج Burujlarning egisi bo'lgan osmon bilan واليوم الموعود qiyomat kuni bilan وشاهد ومشهود juma kuni bilan harpa kuni bilan qasamki قتل أصحاب الأخدود o'reklarning egilariga la'nat bo'lsin. النار ذات الوقود O'tlar bilan to'ldirilgan edi. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود Ayni vaqtda ular o'reklar ustida o'ltirib, o'zlarining mo'minlarga qilayotgan ishlarini ko'rib turadi. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد Ular mo'minlarni faqat g'olib, madihiga loyiq Allohga iymon etganliklari uchunla yomon ko'rdi. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsani ko'rib turg'uchidir. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق Mo'min er va mo'min ayollarga ziyonkashlik qilgandan keyin kufrdan qaytmaganlar shubhisizki jahannamning azobiga duchor bo'ladi. Ularga o't bilan azob qilinadi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar shubhisizki ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga sazovor bo'ladi. Bu cho'ng baxtdir. إن بطش ربك لشديد Parvardigoringning jazosi shak shubhisiz qattiqdir. إنه هو يبدئ ويعيد Allah xaloyiqni haqiqatan yo'qdan bor qiladi, terildiradi. Ya'ni o'lgandan keyin ularni terildiradi. وهو الغفور الودود Allah mo'min bandalarining gunohini mag'firat qiluvchidir. Ularni do'st tutquchidir. ذو العرش المجيد Arshning egisidir. Nihoyati ulug'dir. فعال لما يريد Xolig'ini qilg'uchidir. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود Ey Muhammad, sen lashkarlarning Firavun va Samudning qissasidan xabar topdingmi? بل الذين كفروا في تكذيب Quraysh mushriklari oshi kofirlarga nozil bo'lgan azobdan ibrat olmay davomliq inkor qilishyapti. والله من ورائهم محيط
Allah kafirlarning atrofini qurshab turg'uchidir. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Belki ular inkar qilgan narsa Lavhul Mahfuzda saqlangan ulug' Qur'ondir.